Endi qo'zi chog'imizni boshiga o'tamiz. Uni to'qish uchun ozginagina diqqat kerak. Mana, birinchi bo'lib shu eng oson ishdan boshlaymiz. Petlalarni bir-biriga o'tkazamiz. Ya'ni bu petlani ichidan bu petlani 1 2 3 4 5 6 mana 6 dona petlani o'tkazganimizda qanday qilib sanaymiz mana 1 2 3 1 2 3 4 5 6 ko'rib turganlaringizdek. Endi keyingi ishimiz ipimiz bu tarafga olamiz. Keyingi ishimiz shu petlarni ushlab turibmiz. Buni birinchisini bas, ikkinchi petlaga kiramiz. Bitta to'qiymiz. 1 to'qidik. Endi ikkinchi petla. İkinci petlaga ham bitta to'qiymiz. 1 3-chi petla. 4-chi petla. To'qidik. Mana endi en oxirgi qolgan petlaga, ya'ni shu petlaga 3 dona petla to'qiymiz. En oxirgi qolgan petlaga 3 dona petla to'qiymiz. 1 2 3 Mana. Bitta petlani ichiga 3 ta to'qidik. 1 2 3 Endi bu tarafga o'tamiz. Bu tarafda mana ko'rib turibsizlar 1 2 3 3 ta petlaga, hatto shu 4 ta petlaga bittadan to'qib chiqamiz. Bir. İki. Üç. Shunda narsa paydo bo'lishi kerak. Endi buni birinchi bo'lib tekshirib olishimiz kerak. Ozgina tekshirish uchun nima qilamiz? Bittadan sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 shu oxirgisi bilan 12 dona petla bo'lishi kerak. Endi 1 2 3 ta petlaga bittadan to'qib chiqamiz. Mana ikinci qatorga o'tganimizda ip bilan belgilab olgan joyimizda birinchi petlaga 2 ta to'qidik, keyin 1 ta, 2 ta, 3 ta to'qidik. Endi shu 1 2 3 ta petlaga 2 donadan to'qib chiqamiz. Har bir petlaga 2 donadan to'qib chiqamiz. 1 2 va shu 2 petlaga ham 2 donadan to'qiymiz. Mana bu oxirgilarga 2 tadan to'qib chiqdim. Endi shu 1 2 3 ta petlaga 1 donadan to'qib chiqamiz. Mana endi shu petlamiz va shu petlamiz qoldi, shu oq ip taqqan.
Bu ikalasiga 2 donadan to'qib chiqamiz. 1 2 Shu 2 ta qolgan petlarni har birini ichiga 2 donadan petla to'qiymiz. 1 2 Mana bu qatorni ham bitirib oldik. Endi keyingi ishimiz ipimizni olib, yangi qatorga o'tamiz. Yangi qatorga o'tganimizdan keyin har bitta petlaga bittadan to'qib chiqamiz shu qatorda oxirigacha. Mana bu qatorda hammasiga bittadan to'qib chiqdim. Endi keyingi qatorga o'tamiz. Keyingi qatorimizda yana har bir petlaga bittadan to'qib chiqamiz. Shu paytda, hozirgi paytda bizning petlamiz 18 dona. Mana bu qatorimizda har bittasiga bittadan kirib 18 dona petlarni to'qib chiqdik. Ya'ni bu qatorimiz 1 2 3 4-chi qatoridir. Endi 5-chi qatorga kelib, 5-chi qatorda bitta petlaga bitta to'qiymiz. 2-chi va 3-chi petlasini ozaytiramiz. Mana buni ko'rsataman. Bitta petlaga bitta to'qidik. 2-chi petlasini ozaytiramiz. Ozaytirish qanday bo'ladi? Mana bitta petladan chiqardik va 2-chi petladan ham chiqardik. Shu 3 ta petlani hammasini bir martada to'qiymiz. Shunday qilib, bitta to'qib, bitta ozaytirib qatorda oxirigacha kelamiz. Mana bu qatorimiz to'qib bo'ldik. Endi keyingi qatorlarimizda 2 qator 6-chi va 7-chi qatorni 12 ta petlani to'qib chiqamiz. Mana qizlar, bu qatorni tugatdim. Bu qo'zichog'imiz og'zi bo'ladi. To'plamda 1 2 3 4 5 6 7 7 qator to'qidim. Endi ipimni olaman. Shu joydan pushti ipimizni oq ipimizga bog'layman. Qipimizga bog'laganimizdan keyin to'qishni oq ip bilan davom ettiramiz. Mana oqga bog'ladim. Endi keyingi qiladigan ishimiz bitta to'qiymiz, bitta ko'paytiramiz. Bitta to'qidik. Bitta ko'paytirdik. Va qatorimiz oxirigacha bitta to'qib, bitta ko'paytirib kelamiz. 18 dona petli bo'ladi. Mana oq ip bilan birinchi qatorimiz to'qidik, ya'ni bitta to'qidik, bitta ko'paytirdik. 18 dona petli bo'ldi. Ikkinchi qatorimizda har bitta petlaga bittadan to'qib, 18 ta petlani to'qib chiqamiz. Qatorda oxirigacha ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan bittadan to'qib chiqamiz. Mana bu qatorimizni tugatdik. Endi keyingi qatorimizda yana bitta to'qiymiz. İkita to'qiymiz. Uchinchisini ko'paytiramiz. 1 2 Shunday qilib, 2 ta to'qib, bitta ko'paytirib, qatorni oxirigacha to'qib kelamiz. 24 dona petlamiz bo'ladi. Mana 4-chi qator oq ip bilan 4-chi qatorga keldik. Endi bu qatorda har bitta petlani bittadan to'qib chiqamiz. To'plamda 24 dona petlamiz bor. Mana har biriga bittadan to'qib chiqamiz. Ozaytirmasdan ko'paytirmasdan. Mana keyingi qatorimizga o'tamiz. Bu qatorda 2 ta to'qiymiz, bitta ozaytiramiz. Mana bitta to'qidik. 2 ta to'qidik. Va bitta ozaytiramiz. Ozaytirishda bilasizlar, shunday qilib 2 taga kirib 3 ta petlani bir marta chiqarish. Shunday qilib oxirgacha 2 ta to'qib, bitta ozaytirib kelamiz. Mana bu qatorni ham tugatdik. Endi keyingi qatori bitta to'qiymiz, bitta ozaytiramiz. Bitta to'qiymiz, bitta ozaytiramiz.
Şunday qilib, qatorda oxirigacha bitta to'qib, bitta ozaytirib kelamiz. Qizlar, mana shu joyda bir narsani aytib o'tmoqchi edim sizlarga. Bu qo'zichog'imizni boshini to'ldirishimiz kerak. Buning uchun bizga shunaqa sintifon kerak bo'ladi. Men bunaqa sintifon ishlatdim. Balki sizlar paxta bilan to'ldirarsizlar yoki boshqa biror narsa bordir. Lekin men buni to'ldirish uchun agar buni o'zi bilan to'ldirganimda, bu ipimiz orasidagi joylardan chiqib ketadi sintifon va yosh bolalarimiz o'ynayotganlarda og'ziga kirishi mumkin deb qo'rqaman. Shuning uchun men bu bo'lmasligi uchun birinchi bo'lib bitta alohida materialdan yostiqcha tikib olishga qaror qildim. Uning uchun siz yostiqcha uchun xohlagan uyda trikotajni materialdan foydalanishingiz mumkin. Men eski bitta yostiqchani materiali bor edi, o'shandan foydalandim. Rangi oq yoki pushtirang bo'lishi mumkin, farqi yo'q. O'shunaqa trikotajni materialdan ozginagina, ya'ni o'sha qo'zichog'imizni boshini to'ldiradigan qilib ozginagina yostiqcha shaklida qirqib oldim, mana ko'rsatganimdek videoda va uni har tarafidan tikib chiqdim. İçini yaxshilab to'ldirdim. Bu bo'lgan yostiqchamizni buni ichiga qo'yganimda mana shunday ko'rinish bo'ldi. Sizlar ham agar xohlasalaring bu narsani to'qishni shunday qilib foydalansalaring bo'ladi. Mana endi to'qishimiz davom ettiramiz. Oxirgi qatorimizda 18 dona petla bor edi. Mana sanab chiqqanimda 18 dona chiqdi. Va keyingi qatorimizda har bir 18 dona petlaga ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan bittadan to'qib chiqamiz. Mana endi keyingi qatorga keldik. Keyingi qatorimizda bitta to'qiymiz, bitta ozaytiramiz. Qatorda oxirida 12 dona petlamiz qoladi. Mana bitta to'qidik va bitta ozaytirdik. Qatorda oxirgacha bitta to'qib, bitta ozaytirib, davom ettirib tugatamiz. Mana oxirgi qatorlarga ham kelib qoldik. Bu qatorimizda har bitta petlani ozaytirib chiqamiz. Ya'ni bu qanday bo'ladi? 2 petlani bitta petla qilib to'qib chiqamiz. Mana bittasini oldik, ikkinchisini ham oldik. Buni bitta petla qilib to'qiymiz. Shunday qilib, qatorda oxirigacha har bir petlani ozaytirib chiqamiz. Qatorimiz oxirida 6 dona petlamiz qoladi. Mana eng oxirgi qatorga keldik. Bu qatorda 4 ta 5 ta petlani kesib olamiz. Har birini o'rtasidan kesib uzun ip shaklida qilib olamiz. Shunday kesganimizdan keyin qiladigan ishimiz shu petlaga kirib bu ipni olamiz va buni ichidan chiqaramiz. Chiqarganimizdan keyin buni yopish uchun shu ipimizni har bitta petlani ichidan o'tkazamiz. Mana shunday qilib ichkari tarafga o'tkazib chiqamiz. Mana o'tkazganimizdan keyin shu ipni ozgina tortamiz. Tortganimizda shu tarafi yopiladi. Qizlar, men ozgina sintifonni ko'p qo'ygandek ko'p qo'ydim deb o'ylayapman, chunki shu joylarda ko'rinmasligi kerak edi. Bundan oldingi to'qigan qo'zichog'imda ko'rinmasdi bular, lekin bunda shunday bo'lib qoldi. Shuning uchun sizlar ozroq qo'ysalaring, bular ko'rinmaydi. Men de unchalik yani problema bas. Keyin bu ipni yaxshilab iç tarafiga o'tkazamiz. O'tkazib şu içiden aylantirib pronto joyga yaxshilab qatirib qo'yamiz. Keyingi qiladigan ishimiz sizlarga şu qulog'ini ham ko'rsatib beraman. Mana 2 dona qulog'ini tayyorlagandik. Endi qulog'ini shunday qilib tikamiz. Bu tarafga uni qanday qilib tikamiz? Shunday qilib mo'ljallaymiz biron joyini va shu joydan ipni orqa tarafga o'tkazamiz. Mana shunday qilib. Unda bu tikishlari o'zlaringa bog'liq.
Keyin ipni o tarafdan o'tkazamiz. Xohlasang kuruchuk yordamida qissalaring ham bo'ladi. Mana ipni bu tarafga o'tkazdik. Shunday qilib, uni yana bu tarafga o'tkazamiz. Mana shunday qilib birinchi qulog'ini bitirdim. Va ikkinchi qulog'ini ham sizlar o'zlaring birinchi qulog'ini qanday qilgan bo'lsalaring, o'shani to'g'risiga mo'ljallab tikib olishlaring mumkin. Keyingi videoda ko'rishguncha